bring it back. Assalomu alaykum barchaga, biz hozir 100 k bilan 10 kni nishonlash mana syomka jarayonida backstage mana Bog'boyev qo'lida 0, Qudyor qo'lida. Bog'boyev emas, to'g'ri gapir. Qudyor bo'ldi, Qudyor. Mana Otash qo'lida hozir 1 raqami, Otash ishlari qamasin. Ha bo'ldi. Mana TikTokda 100 mingtadan oshdi, Instagramda 10 mingtadan oshdi mana Metallurg hozir. Sizlar uchun bir nishonlaymiz. Mana bir ahvolni qaranglar, kel Qudyor. Iqqatmi, semizmi? Ha Bog'boyev. Kuchalama. Ha bolalar. Qanaqa ochi? Ishlayapsizlar. Nasos qilib qo'ydingmi? Ha, bu nasos mana. Otabek nasos ismi. Bilat. Nishonlaymiz, zo'r bo'ladi, xudo xolasa mana metallurgdamiz. Video qisqacha bo'ladi, lekin xudo xolasa shunda syomka jarayoni bo'ladi-da bu. Backstage. Mana biz hozir 10 kun bilan 100 kunni nishonlab videolarni olib bo'ldik. Mana bu yoqda bolalar. Mazza qilib. Endi buni kuchaytirish kerak. Kuchaytirish kerak. Hali bizga ham kerak bo'ladi. Hali bu ham 10 mingta chiqadi. 8 tadan keyin TikTokda. Xudo xolasa. Patchi mavzudilar. Blogerlar ko'payib ketyapti. Odamlar o'zini epla olmayapti. Buni orqasidan 8 tadan keyin 1000 taga 10 mingta chiqadi. Bola gap yo'q. Patchi zo'rdan zo'r chiqaversin, blogerlar ko'payaversin. Gap yo'q. Olmadan ham chiqsin bir zo'r-zo'rlari. Ha bola. Xudoyor bizda ekan. Topma do'a. Kelasi armiyaga da, armiyaga. Ha, faqat.